Hammaga salom, sizlarga yana Fazik videomizda telefonimizni 120 fps qilamiz PUBG o'yinida. Tak, videoni tez boshlayman, cho'zib o'tirmasdan. Uning uchun bizga mana 90 fps ilovasi va Shizuku kerak bo'ladi bolalar. Tak, Shizukuga 90 fps ilovamizni pairing qilib olgan bo'lishimiz kerak. Developer options. Tak, qilganimizdan so'ng start developer options start xullas qani 135 xullas waiting for service va bo'ldi. Shizuku is running turibdi. Pastligini bosib 90 fps da yoqib qo'ygan bo'lishimiz kerak. Yoqqanimizdan so'ng bizlar bu yoqda ishimiz qolmadi. Ishlama. Tak, 90 fps ga kiramiz. O'tkazib yuboramiz. Checking update va tak kutamiz. Bu globalda tanlaymiz. Sizlar Koreya va koreyskiy PUBG o'ynasanglar koreyskiy, boshqasi bo'lsa boshqasi. Короче, tanlab olasizlar. Global with Shizuku bosamiz va Unilog 120 fps turibdi. O'shaning ustiga bir marta bosamiz. Continue va uplaying 120 fps bo'ladi va bo'lgandan so'ng reklama chiqadi. Reklamani tez yo'qotish uchun mozaikasini yig'ib chiqamiz bolalar. Mozaikasini yig'ib olganimizdan so'ng bo'ldi. Chiqamiz va launch game bosamiz ustiga. Launch game ustiga bir marta bossak, PUBG ga o'tib boradi o'zi avtomatik. PUBG ga kiramiz endi. Tak, bolalar aytganda bitta like va bitta obunalarni bosib tashlasanglar juda ham zo'r bo'lardi. Tak, agarda sizlarda uy populyarnostiylar bo'lsa, ekranlarga bitta ID chiqarib qo'yman. O'sha ID ga populyarka tashlasanglar, uy populyarnost juda katta motivatsiya bo'lgan bo'lardi menga. Keyin stream qilib turaman orada. Streamlarimga ham kirib tursanglar, chotki bo'ladi bolalar. Streamda maza qilib, rank ko'tarib, birga bir o'ynab, va lobbilar qilib, короче, maza qilamiz bolalar streamda. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, meni yo'qotib qo'ymaysizlar va bizda PUBG ga kiryapti pashti. 15 49 75 95 va bo'ldi. PUBG ga kirdi bolalar уже. Tak, kirdi. Keyin aytgandek bolalar, bunaqa X nima adashib ketdim. Skin haklar bor bolalar. Skin hakni ham o'rnatish videosini yaqinda qilaman. Bo'lgandan so'ng va bo'ldi. Grafikaga o'tkazamiz va menda bolalar уже mana o'tkazsanglar даже nima deyapti? Ko'ryapsizlarmi? Короче, udar уже bolalar. Bo'ldi даже aqlli sozlash ham даже ishlaydi bolalar. Hammasi chotki ishlayapti. Boshqaruv vaqtida bir ikkita narsalar buzilgan bo'lishi mumkin. Buni o'zingizlar to'g'rilab olasizlar va bo'ldi bolalar. 120 fps o'xshadi. Videoga bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Meni o'shanda yo'qotib qo'ymaysizlar. Sizlar bilan Fazik bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.